siz ko'rib turgan ushbu xonadonlarning orqa qismida ko'p qavatli bino qurilayotganligi sababli aynan shu xonadonlar avariya holatiga kelgan xonadonlar qatoriga qo'shilgan. Shu sababli ushbu mahalladagi ba'zi xonadonlar va ularda yashovchi fuqarolar yashash uchun qulay bo'lgan sharoitga ko'chirilgan. Ammo uylar uchun pul mablag'i ajratilmagan aholi hali hamon xuddi shunaqa qarovsiz qolgan mahallada yashashga majbur bo'lishmoqda. Yunusobod tumani Otchopar 2 mahallasining ushbu muammosini o'rganish maqsadida manzilga yetib bordik. Joanimizda to'ydirmoqdilar yuji bor-ku. Biz mahallamiz juda ham naq, anu Abad mahallaga kirgan joy edi. Mana to'satdan buzilishga qaror chiqib, birisi u yoqdan, birisi bu yoqdan buzyapti. Oldimizda shunaqa azgina joy qoldirib, domlar tushib ketdi. Hamma xalq shunaqa bir vahmaga tushib qolgan. Kechqurun chiqsak itlar. Mana 8-noyabr kuni mana shu korpusimizda yong'in chiqdi. Mamo xonadon egasi uyini bo'shatib ketgan 2 yil oldim. Bu shtab xodimlari gaz chirog'ini uzmagan, eshiklarni quplab tashlashmagan. Ras odam yashamayapti, bu yerda har xil holat bo'lishi mumkin masalan. Murojaatchilarning so'zlariga qaraganda, aynan siz ko'rib turgan ushbu xonadon egalari 2 yil oldin uylari uchun to'langan pulni olib ko'chib ketishgan. Shu sababli uy qarovsiz qolgan. 8-noyabr kuni esa ushbu uydan olov chiqqan. Qarovsiz qolgan uydan chiqqan olov qo'shnilarnikiga o'tganligi ham aytilmoqda. Bu hodisa men bilan sodir bo'lmaganligi mumkin. Agar shu holat yana davom etadigan bo'lsa, bu hodisa fuqarolarni boshga tushishi turgan gap. Yong'in chiqqan, 10-chida chiqqan ekspertiza xulosasi. Qo'limizga beringlar, biza ham ko'ringlar, nima desa, yo shunda og'zaga ketishyapti, yo bu yerda tabiiy ofat emas, gazdan, suvdan emas, qanaqadir umishlini emas, xullas, pajok bo'lgan deyshyapti. Yong'in chiqqan, kimdir qilganmi, nimadir bo'lganmi deyshyapti. Mana mana shu oxirigacha hammaga o'tib ketgan pajar. Tomni hammasini ochib tashab, ichidan shunda anu lombozi ustidan suv sepgan. Endi hammani uyi suvga to'lgan, siz tasavvur ham qila olmaysiz. Bitta ko'chiribdi, ikkinchisi ko'chirot, mana shaqa sekin xuddi anu ishlashyaptimi, ishlashyapti bular. Mana shaqa no. Keyin mahallada shunaqa darajada kuchu ko'p, chiqishga odam qo'rqadi bor-ku. Ne to'shda bolalar, katta odamlar chiqqani qo'rqadi mahallaga. Qo'lidan kelsa bussin edi. Qo'lidan kelmasa nima qiladi? Temasi uylarimizga vabshe. Mana qarang tomlarni. Klyonka yopib, klyonka bilan amallab yopib o'tiribmiz tomlarimizni. Endi boshlanyapti qishli. Qattiq sovuqli bo'lsa ertaga kim kafolat beradi? Yana mana shu yana bir narsa bo'lmasligiga. Nosga tushganiga 4 yil bo'yapti. Bu yerdagi xonadonlar hamma uyi tomi bitta, poli bitta. Ko'chiryapti, mana oralatib ko'chiryapti. Mana bitta yashayotgan fuqarolar, yosh bolalilar qiynalyapti. Bu yerda ko'chib ketganlarni kuch mushuklari qolib ketgan. Ular kechasi bilan shu yerda izg'iydi, yoki bog'cha maktabga boramiz desak, bizga qarab tashlanadi. Ularga qanaqa qilib bir xona uyiga 100 ming dollardan pul berilganini tushuntirib bering. Qatta tsenka qildirdinglar, nima uchun unaqa pul chiqarildi? Keyin men ham sizga nima uchun 5 xona, 4 xona uyimga shunaqa pul talab qilayotganimni men ham tushuntirib beraman sizga. Mana o'g'irlar kelyapti, kechasi bilan mana ko'chib ketgan xonadonlardan romini deysizmi, eshigini deysizmi kelib qanaqadir umuman begona odamlar damaslarda bir balo mashinada kelib, yechib o'g'irlab ketishyapti, ishonasizmi? Uyda chiq, yuragimiz ushab o'tiramiz kechqurun ertalab bo'lsin tezroq deb. Bitta hamta kirib ketmasmikin deb. Orqa hovlilarimiz bor deb bizda. Orqadan bemalol kiradigan sharoit bor. Bizni kelganimizni eshitgan mutasaddi o'zi voqea joyiga yetib keldi. Murojaatchilar esa u kelishi bilan rasmiyga bir necha noroziliklarni bildirishdi. Nima unaqa hadifana quvrasizlar? Yolg'on gapirib, uyali xudodan qo'rqmaysizlar. 150 dan oshu kvadratimizga bizga normalni insof sari so'rayotganmizdi. 30 kvadratdan chiqmaydigan uyiga 100 ming dollar beribdi-da, bizani yana chakagimiz o'chirish xolaydi. Hech narsa demaymiz. Hammani odamlarchi hammasi bir xil. Hammaga bir xil bersin, chiroyli qilib hammani rozi qilsin. Biz ortiqcha so'rayotganimiz yo'q. Bo'pti, mana shu Yunusobodda kvadrati nech pul, shuni hisoblasin deb bersin. Kimdir bo'pti o'lmasligini. Albatta bitta ham to'g'ri chiqsa, keyin sallaqa milliy sallami? Joanimizda to'ydirmoqdilar yuji bor-ku. Saxir bo'lib ketding sallani orqalaringdan shunaqa siqilib, gapirib. Taxminan 60-55 kvadratli atrofida umumiy foydalanish maydoni chiqadi. Ushbu xonadonlarga kompensatsiya sifatida direksiya tomonidan 1 milliard 200 million so'mga teng bo'lgan mulk yoki pul ko'rinishidagi kompensatsiya talab qilingan. Ushbu summaga Toshkent shahar markazidan bemalol 4-5 xonali, hatto undan ham kattaroq bo'lgan
uy-joy olib ko'chib ketsa bo'ladi, lekin fuqarolarni o'zi bu pulni rad etib, juda ham katta miqdorda kompensatsiya talab qilishyapti. Taxminan 200-250 ming AQSh dollarida, ayrimlar 300 ming AQSh dollarida kompensatsiya talab qilishyapti. Aslida hozirgi qonunchiligiga muvofiq mustaqil baholovchi tomonidan xonadonlarni baholatish kerak. Agar baholatadigan bo'lsak, ushbu xonadonlarning eksploatatsiya davri uzun bo'lgani uchun, ya'ni 70-60 yildan beri foydalanilgani uchun taxminan shu 250-300 million so'm atrofida chiqadi. Lekin bizga unga qaraganda 4-5 barobar ko'p pul ko'rinishida kompensatsiya taklif qilsak ham, fuqarolar tomonidan rad javobini eshitamiz. Aslida muammo yechimi fuqarolarning o'zida. O'rganishlarimiz so'ngida o'zgarib qolgan fuqarolarning muammolarini eshitib, shunga amin bo'ldikki, yana bir yolg'on chaqiruv. Negaki, to'g'ri, muammo bor, yo'q emas, ammo aholida yechimga olib boruvchi yo'l ham bor. Bizningcha mutaxassis taklif qilgan mablag'iga sharoitlari yaxshigina uy sotib olish mumkin.